Narxlari 220 ming so'mdan, matolari yumshoqqina, mayingina belmando matosi. Razmerlari 50 размер dan 60 размер gacha. Shunaqangi chiroyli, kiysanglar hech kelmaydigan bunaqa ko'ylaklarimiz faqatgina sizlar uchun. Bitta ranglariga baho beramiz. Qaranglar, qoraga mana shunaqa oq расцветка gulli variantidan, mana bunaqa tegi qora, usti qizil gulli variantda egnimga kiyib olganman. Bularni oldi qismlari сборка li variantda ishlangan, qomatinglarni bilintirib qo'ymaydi, yumshoqqina, yengilgina variantimiz. Keyingi ranglariga ham bitta baho berib o'tamiz. Mana bunaqa фисташки rangidan, xojonalarimiz yoqtirib kiydigan бежевый расцветка lardan ham olib kelganmiz. Bularni ko'ryapsizlar, matolari shunaqangi mayin, egninglarda yo'qdek turadi, kiyganda badaninglar sizlarga rahmat aytib yuboradi. Mana bunaqa изумруд yashil rangidan ham olib kelganmiz. Bu ranglarni ham ko'rib o'tasizlar. Hozir olti xil расцветка ni ko'rsatib o'tyapman. O'zinglarga yoqqanini skrinshot qilib, bemalol заказ bersanglar ham bo'ladi. Razmerlarni qaytadan eslatib o'tamiz: 50 размер dan 60 размер gacha, narxlari 220 ming so'mdan. Bularni ko'rsanglar, карман lari ham bor variantda, qo'llari rezinkali modelimizda. Bu ko'ylaklarimizni Shayxontohur hamda Uchtepa tumanidagi Farhadskiy filiallarimizdan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Magazinlarimiz ertalab 9 dan kechki 10 gacha har kuni ish faoliyatida. Lokatsiyalar, заказ lar bo'yicha pastda raqam qoldirganmiz. Hammanglar magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar. Eng zo'rlari eng zo'rlar uchun.